birinchi kassaga boraymikan yoki osmotr qilish kerakmikan sirozmi? Xodimdan so'rash kerak. Endi bu kabi savollarga o'rin qolmaydi, chunki avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazishga oid yangi tizim sinovdan o'tkazilmoqda. Ayni vaqtda Toshkent shahrining Yunusobod tumanida joylashgan 2-sonli tumanlararo ro'yxatdan o'tkazish hamda imtihon olish bo'limidamiz. Mazkur joyda sinov tariqasida yo'lga qo'yilgan yangi tizim bilan yaqindan tanishamiz. Toshkent xalq avtomobil yo'li bo'lib harakatlanib kelib, o'nga burilganingizda kirish uchun 3 ta qatorni ko'rasiz. Chap tomondagi birinchi qator nogironligi bor, imkoniyat cheklangan murojaatchilarning navbatsiz kirishi uchun mo'ljallangan. O'ng tomondagi ikkita qator esa qolgan murojaatchilarning harakatlanib kirishi uchun tashkil etilgan. Qatorlar bo'ylab harakatlanib kelganingizda kirish joyida o'rnatilgan maxsus kamera hamda uning ostidagi monitorni ko'rishingiz mumkin. Maxsus kamera transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi. Monitor orqali esa transport vositasi bilan bog'liq bo'lgan qarzdorlik holati mavjud yoki yo'qligini bilib olishingiz mumkin. Qarzdorlik holati mavjud bo'lmasa, monitorda oq yo'l yozuvi chiqadi va siz murojaatingiz bo'yicha harakatda davom etishingiz mumkin. Agarda monitorda qarzdorlik holati mavjudligi yuzasidan ma'lumotlar chiqadigan bo'lsa, siz shu joyning o'zida mobil ilovalar yoki kassa xizmatlari orqali qarzdorlik holatini bartaraf etishingiz mumkin. Shu joyning o'zida qarzdorlik holatini bartaraf eta olmasangiz, boshqa qator orqali harakatlanib chiqib ketib, qarzdorlik holatini bartaraf etgandan so'ng yana qayta murojaat qilishingiz mumkin. Yangi tizimga ko'ra ro'yxatdan o'tkazish ishlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda mas'ul xodimlar tomonidan transport vositasining agregat raqamlari, uning hujjatlariga mosligi tekshiriladi. Buning uchun haydovchilar transport vositasini boshqargan holda birin-ketin navbat bilan belgilangan joylarga harakatlanib kirishlari kerak. Harakatlanib kelgandan so'ng murojaatchi o'ziga ma'qul bo'lgan tilni tanlab, jismoniy yoki yuridik shaxsga tegishli ekanligini ko'rsatgan holda elektron navbatni oladilar. Mas'ul xodimlar tomonidan agregat raqamlarining mosligi tekshirilib, murojaatchi hamda transport vositasiga oid ma'lumotlar planshet moslamasiga kiritiladi. Shundan so'ng murojaatchi barmoq izi orqali hamda mas'ul xodim tomonidan elektron imzo qo'yish orqali ma'lumotlar elektron shaklda tasdiqlanadi va navbatdagi davlat raqam belgisi beriladi. Agarda murojaatchida saqlovda bo'lgan yoki auksion orqali xarid qilingan davlat raqam belgisi bo'ladigan bo'lsa, ushbu davlat raqam belgilari ham xodimning planshet moslamasida onlayn tarzda ko'rinadi. Sizga yangi raqam beramizmi yoki auksion nomeringiz bormi? Yo'q, saqlovda bo'lgan nomerim bor, o'shani bersin. 01G828OB, o'shami? Tushunarli. Belgilangan tartibda to'lovni amalga oshirasiz. Elektron navbat raqamingizni aytvoring. F526. F526. SMS keldimi qarang telefoningizga? Shu SMS orqali mobil ilova orqali to'laysiz ham bo'ladi, xolisiz kassaga kirib ham to'laysiz. Xo'p? Ma'lumotlar tasdiqlangandan so'ng birinchi bosqich o'z yakuniga yetib, murojaatchining telefon raqamiga SMS xabarnoma keladi. Xabarnomada to'lov miqdori hamda to'lanishi kerak bo'lgan manzil, ya'ni shot raqamlari ko'rsatilgan bo'ladi. Murojaatchi shundan so'ng ikkinchi bosqichga o'tib, to'lovni mobil ilovalar orqali onlayn tarzda yoki ushbu joyda tashkil etilgan kassa xizmatlari yordamida amalga oshirishi mumkin. Birinchi bosqichda mas'ul xodim tomonidan murojaatchining elektron navbat raqami planshet moslamasiga kiritilgan. Murojaatchi belgilangan to'lovlarni to'liq amalga oshirgandan so'ng, mazkur uskuna yordamida elektron navbatda ko'rsatilgan QR kodni skanerdan o'tkazish orqali to'lovlar to'liq amalga oshirilgan yoki yo'qligini bilib olishlari mumkin. Belgilangan to'lovlar amalga oshirilgandan so'ng 3-chi bosqichga o'tiladi. Ushbu bosqichda murojaatchiga mas'ul xodimlar tomonidan transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisi topshiriladi. Hamma qatori navbat bilan avtokurikka keldik. U yerda hamma ma'lumotlarni planshetga kirgizishdi, barmoq izini kirgizishdi va nomer chiqdi. O'sha nomerni chiqqanidan keyin biz kassaga kelib, to'lovlarni amalga oshirdik va navbat bilan chiqqan nomerni oldik. Hozir ketamiz. Mazkur tizim ayni vaqtda sinovdan o'tkazilmoqda. Murojaatchilarning taklif va fikrlari o'rganilib, shuningdek, yangi tizim avvalgi jarayonlarga nisbatan o'zining samarali natijasini ko'rsatadigan bo'lsa, bosqichma-bosqich boshqa hududlarda ham joriy etilishi rejalashtirilgan.